Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlar bilan Javohir. Navbatdagi kompyuterxonamizga kompyuterlar tayyor bo'ldi. 50 komplekt kompyuterlarni olib keldik. Davom etamiz, hurmatli obunachilar. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, kompyuterlarni olib kelib tushirdik. Hop, bu yerda mebellar ham bor. Mebellar, kreslolar hammasi o'zimizdan bo'lgan. Demak, shunaqa tovarlarimiz ham bor. Olib kelib o'rnatib berishadi bizlarni mebelchilar mebellar. Kreslolar tayyor holatda bo'ladi. Buni ham butun O'zbekiston bo'ylab yetkazamiz. Hop, bu kadrlarda ko'rishingiz mumkin, kompyuterlarni установка qilish jarayoni. Qisqa qisqa qilmasak bo'lmaydi, video cho'zilib ketadi. Shuning uchun to'liq videoni ko'raman desanglar, YouTube kanalimizga a'zo bo'ling. Vertexpro.com deb yozsangiz, любой joyda chiqadi. Demak, YouTube'da ham, Instagramda, Telegramda shu nickname orqali topishingiz mumkin bizani. Xo'p, demak, bu kompyuterlarimiz xarakteristikasi, narxini ham bizning Telegram yuqoridagi kanalga kirib bilishingiz mumkin. Demak, boshidagi 30 ta kompyuterlar offline bo'lishi uchun, 10 ta onlayn bo'lishi uchun va 10 ta yana kuchliroq onlayn bo'lishi uchun kompyuter сборка qilindi. Ko'rinishlari juda ham ajoyib bo'ldi. Akvarium keysdagi механический klaviatura, Bluetooth мышка lar bilan. Hurmatli obunachilar, sizlar ham xuddi shu tarzda kompyuterlar заказ qilishingiz mumkin. Kompyuterxonalar uchun kompyuterni terib, olib borib o'rnatib beramiz. Полный hamma xizmatlar bor. Xudo xohlasa, mebellari ham bor. Mebel, kreslo, murojaat qilaverasizlar. Shu butun O'zbekiston bo'ylab yetkazamiz.